Assalomu alaykum, YouTube'dagi obunachilarimiz. Mana bugungi dastlabkilarni tayyor qilib qo'ydi. Bizga obuna bo'lib qo'ying, xudo xohlasa sizlarga ham chiroyli qilib shunaqa mashinalarni dastlabki qilib beramiz. Bu dastlabkamiz mana Qashqadaryoga Hatichaxonga sovg'a bo'lib chiqyapti. 307 Gelikimiz 24 voltli, eng yaxshisidan bo'ladi. Klientimiz aytgan nomerlargacha chiroyli qilib yozib berganmiz. Keyingisi Surxondaryoga Islomxonga sovg'a. Bu ham подарочный qilib, chiroyli qilib ismlarini, nomerlarini yozib, chiroyli qilib berganmiz. Qora, qizil rangidan bor. Buning narxi 280 dollar. Dastlabki O'zbekiston bilan mutlaqo bepul. Siz vodiydan turib zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, dastlabkisi uyga yetib borgandan keyin общий to'lov qilaverasiz. Qolgan viloyatlarga oldindan 300 ming to'lov, qolgani yetib borgandan keyin kartaga naqd berishaveradi. Keyingi modelimiz Elijonga. Bu modelimizni ham Surxondaryoga chiqarib yuboryapmiz. Ikki kishilik modelimizni drift modeli bu. Drift qiladigan model bo'ladi. 100 kilogacha вес ni bemalol ko'taradi. Buni qora, qizil расцветка lar ham bor. Biz bilan bog'lanish uchun quyidagi raqamlarga aloqaga chiqib, Telegram, WhatsApp, email bor. Bemalol aloqa chiqsangiz, sizlarga ham chiroyli qilib dastlabki qilib beramiz. Keyingi, xudo xohlasa, Viberlar o'ta ko'p. Pastdagi raqamga aloqa chiqsani Telegram gruppamizga qo'shamiz. Sizlar ham tanlab, o'zingizga yoqqan mashinani zakaz qilishingiz mumkin. Bizda 1 million 200 ming so'mdan 5-6 milliongacha bor modellar. Bemalol aloqa chiqsani chiroyli qilib dastlabki qilib beramiz, inshaalloh.